Qodiriyye su taqsimlash obyektiga tashrif buyurdik. Bu oxirgi texnologiyami? Qo'llanilayotgan texnologiya. Loyihani hududi 9,5 gektarni tashkil etadi. Umumiy qiymati 143.8 million dollar. 300 mingga yaqin aholi ichimlik suv bilan ta'minlanadi. Ichimlik suvi yo'q hududlar bor. Ko'p joylarda qurilayotgan obyektlar pul yetmay qoladi. Bizning hisob kitobimizga ko'ra, butun shu respublikani qiladigan bo'lsa 7 milliardga yaqin pul kerak. Osiyo taraqqiyot banki bilan biz ikkinchi loyihamiz boshlangan. Haqiqatda bo'lgan kamchiliklar, noqonuniy ulanishlar biz rejalashtirgan quvvatimizga chiqmay qoladi. Bu loyihadan xabari borlar. 5 yil bo'lib ketibdi, hali ham ichimlik suvi yo'q bizga. Yana qancha kutishimiz kerak? Uzog'i 2 yilda xudo xolasa oxiriga yetkazamiz. Suv hayot manbai ekanligini juda ko'p takrorlaymiz. Kunuz suv mavzusiga, ekologiya mavzusiga qayta va qayta murojaat qilaveradi. Toshkent aholisini suv bilan ta'minlanganligini bilasiz. Toshkent atrofi unga yondosh hududlarda esa suv bilan ta'minlanish masalasida bir qator muammolar bor. Xo'sh, bu muammolarning yechimi qanday? Unga qanday yechim topilyapti? Nima ishlar qilinyapti? Mana shular haqida suhbatlashish uchun Qodiriyye suv taqsimlash obyektiga tashrif buyurdik. Xorijiy investitsiyalarni jalb qilish masalasida va umuman mana shu obyektning qurilishi, uning foydalanishga topshirilishi masalasida bosh-qosh bo'lib turganlardan biri Azbek Erkaboyev rahbarlardan biri bilan suhbat qilishga jazm qildik. Demak, mana shu mavzuda ularga murojaat qilamiz. Azbek aka, hozir mana biz turgan obyekt haqida avvalgi tushuncha bersangiz. Ushbu obyekt Osiyo taraqqiyot banki ishtirokida qurilyapti. Loyihaning umumiy qiymati Qibray tumanidan Toshkent viloyati Qibray tumanida Zangiota tumanigacha umumiy qiymati 143.8 million dollar. Shundan Osiyo taraqqiyot bankining mablag'i 120.9 million dollar tashkil etadi. Ushbu Qodiriyye Selskaya degan shu obyektimiz shu Bo'zsuv kanalidan suv anaqani suvni olib, toki o'sha Zangiotagacha bo'lgan hududni magistral quvurda bor ta'minlab ketadi. Loyihani qurilishi Ob-hayot injiniring kompaniyasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Loyihani hududi 9,5 gektarni tashkil etadi. Bugungi kunda qariyb o'sha 55-60% loyihani progressi bor. Xudo xolasa shu keyingi yilda harakat qilamiz, keyingi yil o'rtalariga bormasdan bitadi obyekt. Endi qarang, savol tug'iladi. Loyihalar ko'p, olinadigan kreditlar ham ko'p turli sohalarda. Biz ayniqsa ijtimoiy sohalarga ko'plab kreditlarni jalb qilayotgan bir palladamiz. Buning g'oyasi qayerdan keldi va nima uchun amalga oshirildi? Ya'ni qanday muammoni biz bartaraf etyapmiz? Xalqaro moliya institutlarini kreditlarni olishimizdan maqsad biz infratuzilmani birinchi navbatda to'la-to'kis qurilishiga erishamiz. I undan tashqari biz o'sha maksimal darajada buni butun bo'lib bitishiga erishamiz va xorij texnologiyalar olib kirishiga erishamiz. Ya'ni ko'p joylarda qurilayotgan obyektlar pul yetmay qoladi yoki bo'lsa obyekt qolib ketadi, yildan-yilga o'tib ketadi, yana bir nimalar bo'ladi. Bunda unaqa muammo bo'lmaydi. Ya'ni bitgan obyektga obyekt bitdimi, shunga yarasha o'sha o'zini formal invoice deyiladi yoki form shot fakturalar deb bersa xorij banklari o'sha Osiyo taraqqiyot banki bo'ladimi boshqalari pulni pudratchiga to'g'ridan-to'g'ri o'tkazib beradi. Tekshiriladi, o'zini protsedurasi bor. Ya'ni bir jihati borki, xorij kreditini olishimizdan maqsad biz hozir ko'rib bilamiz, bugungi kunda investitsiyani biz keng jalb qilmoqchimiz. To'g'ridan-to'g'ri investitsiyani, davlat kafolati ostidagi investitsiyani investorlar jalb qilishdan asosiy birinchi maqsadimiz biz investorga sharoit yaratib berishimiz kerak. Investorga sharoit yaratmasdan turib biz ularni jalb qilishimiz sal qiyinroq bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha birlamchi o'sha ichimlik suv ta'minoti, oqova suv xizmatlari, podyezd deymiz, o'sha yo'llari, ularni kommunikatsiyalar ta'minlab beramiz. O'shandan keyin bizga investorlar keladi. Bundan tashqari o'sha prioritet hisoblangan bizga aholini turmush tarzini oshirib boramiz. Tadbirkorlikni oshirib boramiz. Ya'ni suv ta'minoti
juda ko'p sohani ochadi. Suvsiz hech narsa bo'lmaydi baribir. Suvsiz hech qanday hayot ham yo'q, uni yurgizish mazmun yo'q unda. Endi mana shu aholini suv bilan ta'minlash baribir bizda ko'p yillardan beri dolzarb. Boshqa viloyatlarni bir chekka surib qo'yaylik, hatto Toshkent atrofida ham yetarli muammolar bor. Aynan ichimlik suvi masalasida, yetkazib berish masalasida ichimlik suvi yo'q hududlar bor. Xolaversa ichimlik suvi yetib borgan hududlarda suvning talabiga javob bermaydigan joylar bor. Endi bu loyiha bilan biz qanday hududni qamrab olyapmiz? Aholiga yaratilayotgan qulaylik qanday? Batafsilroq. Toshkent viloyatiga ilgari hammamiz bilamizki, xorij investitsiyasi ichimlik suv oqova suviga kirib kelmagan. 2017-yil prezidentimizni o'sha 3-martdagi 2818 qarori bilan Toshkent viloyatiga birinchi bo'lib shu loyiha boshlandi. Bu loyiha qamrab olishi Qibray tumani, Toshkent tumani va Zangiota tumanini qamrab oladi. 300 mingga yaqin aholi ichimlik suv bilan ta'minlanadi. Shaharga yondosh hududlar, shaharga yondosh hududlar. Endi bu bilan biz to'xtab qolganimiz yo'q. Osiyo taraqqiyot banki bilan biz ikkinchi loyihamiz boshlangan. Bu Yangiyo'l Chinoz tumanlari ichimlik suv ta'minoti. Bundan tashqari biz etapma-etap qilib ketyapmiz. Ya'ni bizni hisob kitobimizga ko'ra butun shu respublikani qiladigan bo'lsa 7 milliardga yaqin pul kerak. Butun respublikani ichimlik suv oqova suv bilan ta'minlab olishimiz uchun 7 million AQSh dollari, AQSh dollari. Endi bu narsani 1 yilda 2 yilda qilish imkoni sal qiyin, resurslar chegaralangan, boshqalar inobatga olgan holda sifat kerak baribir. Shuning uchun hozir 2-chi etapda bizda Yangiyo'l Chinoz bo'lsa, unda 3-chi etapi boshlandi. Hozir uni texnik iqtisodiy asoslar ishlab chiqilgan. Investitsiya va tashqi savdo vazirligi bilan Moliya vazirligiga biz ekspertiza xulosasi olish uchun kiritganmiz. Ya'ni unda o'sha Toshkent viloyati 7 shaharlar: Olmaliq, Angren, Ohangaron, Chirchiq, Bekobod shaharlari oqova suv tizimi to'la-to'kis hal etiladi bu bilan. O'sha oqova suv inshooti deymiz, KOS deyiladi. O'sha narsa bizda to'lig'icha qamrab olinadi. Bundan tashqari biz o'sha Piskent tumaniga Yevropa investitsiya bankini mablag'larini kiritayapmiz. Suv oqova suv ichimlik oqova suv Yuqori Chirchiq Parkentga bizda Fransiya taraqqiyot agentligi bo'ladi. Qolgan qismini hozir biz perspektivada qarayapmiz. 4-chi faza deymizda, unga ham Osiyo taraqqiyot banki bilan bizda birlamchi hozir muzokaralar olib borilyapti. Demak, bu to'xtab qoladigan narsa emas. To'xtab qolmaydi, xudo xolosa biz oxiriga yetkazamiz, xudo xolosa. O'sha chekkaroq hududlarga boradigan bo'lsak, quvur tortilgani u suv yo'q. Yoki qay bir yerda avariya sodir bo'lgani uni kelib tuzatadigan tashkilot kelmayapti. Va shunga o'xshash juda ko'p xo'jalik maishiy muammolar. Qildik, hammasi topshirildi bo'l. U yog'iga qarash masalasida muammolar tug'ilgan. Aholimizning suvga bo'lgan munosabati hozirgi kunda ko'p joyda suvni isrofgarchiligiga olib kelyapti. Haqiqatda bo'lgan kamchiliklar, buni tan olamiz. Kamchiliklar bo'lgan, amalga oshirilayotganda misol uchun ura-urachilik yoki bo'lsa tezda bo'laylik, ma'lum bir muddatga tugataylik, boshqa bo'lgan bo'lgan. Endi hozir biz shu narsalar inobatga olib, oldingi misol uchun o'sha loyihalarni tanlashda, uni taklif etishda boshqada alohida mexanizm bo'lsa hozir unday bo'lmaydi. Endi o'sha xalqni deylik vakillari, deputatlari bilan birga taklif beriladi loyihani amalga oshirish. Undan tashqari loyihani amalga oshirayotganda ijtimoiy nazorat deganimizda deputatlar yoki bo'lsa o'sha aholi o'zi kelib qarab turadi. Loyiha qanday qilinyapti? Aholining haqqi bor uni qarab turishga, tanishishga, ko'rishga, nima bo'ldi, nima qo'ydi deb turib tanib bilib olishi kerak va bu narsa juda ham dolzarb masala. Undan keyin loyihani oxirgi tugatilayotganda ham aynan qanday loyiha nima sifat berdi, qanday natijaga erishdik-u, qanday quvvatga chiqdik. O'sha narsalar ham barchasi aholi tomonidan, deputatlar tomonidan, quruvchi kompaniya tomonidan va o'sha mutasaddi tashkilotlar tomonidan bu narsa ko'rib chiqiladi. Umuman Yevropada biz o'rgandik, Yevropada shunday loyihani amalga oshirishdan oldin stakeholders engagement plan deyiladi. Ya'ni u narsa taraflar, mutasaddi tashkilot taraflarni loyihada qatnashishga rejasi, reja qilib olinadi. O'sha reja asosida u loyiha nazorat qilib boriladi, monitoring qilib boriladi, amalga oshirish. Yana bir jihatni hozir biz shu narsani taklif qilyapmizki, ma'lum bir joyda, hududda loyiha amalga oshirishdan oldin qanday edi? Bilsangiz, loyiha boshlandimi, pudratchi uyut, o'sha tenderni yutadimi, boshqa qiladimi, kelardi, qurilishni boshlab ketardi. Uni hujjatlari bir vakil organlarida yoki bo'lmasa o'sha mahalliy organlarda bo'lardi, davom etib ketdi. Hozir uni taklif kirityapmizki, biz qaysi ma'noda har bir pudratchi o'sha qurilish boshlanishidan oldin o'sha hududga borib shu loyiha haqida prezentatsiya qiladi. Prezentatsiya qiladida
aytadi, mana shunaqa loyiha bo'ladi, shu loyihani quvvatimanday bo'ladi, bu ishlamamday qilaman. Mahalla komiteti bo'ladi, u hokimiyatlar bo'ladi, mahalliy organlar o'sha hududni mutasaddi aholisi mutasaddi tashkilotlariga prezentatsiya qilib beriladi. Dastlabki mavzuga qaytamiz. Siz turganimiz obyekt. Buni unikalligi nimada? Ya'ni noyobligi nimada? Bu obyektning, bu rezervuarning, bu taqsimlagichning shu haqda gapirib bersangiz. Endi bu obyektni unikalligi, ya'ni boshqalardan deylik, o'sha farqli o'laroqligi birinchi endi o'sha biz standart atstoynik deymiz, suvni o'sha tindiramiz. Tindiramizda keyin bizda o'sha ortimizda turgan qurilayotgan filtr bor. Juda bir haligi uyimizda kichkina filtrimiz, bu juda ishlab chiqarish masshtabidagi filtr. Bu masshtabdan keyin undan keyin o'sha suv saqlash inshootiga uzatiladi. Etta uzatilgandan keyin xloratrinidan o'sha zarur xlorlari tushib turib, keyin nasoslarda shu tomonga qarab qayda berildi. Asosiysi bizda o'sha katta filtrda bugungi kunda qo'llayotgan. Undan tashqari shu bizda hozirgi kunda texnologiyalarda inshootlarda qo'llanadigan texnologiyalar, ya'ni ilgarilari shu inshootlarda bu juda ham murakkab inshoot, standart inshootlar qo'llangan bo'lsa, uni bir kunda betonni qatmasdan turib hammasini qo'yib qo'yishimiz kerak. Chunki ozgina shov bo'lsa yorib yuborish mumkin. Bu narsa hozir 2 sloyni ketadi. 2 sloyni ketgani uchun birinchi sloyni qurib olamiz, oz ketadi. Ikkinchisi kutib turib, armirovanniy setka deyiladi. 15 qadam, o'sha 15 santimetr har qadamda ketadi. O'sha armirovanniy ikkinchi sloyda ketadi. O'sha narsa bilan biz uni himoyalab olamiz. Keyinchalik risklarni, ya'ni loyiha o'sha inshoot buzilib ketish riskini oldini olamiz. Bu oxirgi texnologiyami? Juda ham oxirgi emas, lekin qo'llanilayotgan texnologiya. Buning hajmi qancha? Buning ishlab chiqarish quvvati qancha? Buni ishlab chiqarish quvvati suv inshootlariki biz bo'lganmiz, 3 tonna, o'sha 3000 tonna, 3000 tonna, 2000 tonna qilib, umumiy 8000 kub. 8000 kub qilib biz uni bo'lganmiz, chunki baribir bir-biri bilan bitta yaxlit bo'lganidan ko'rib bir-biridan alohida ishlagan yaxshi. Bu zaxira varianti ham bo'ladi. Zaxira variant, avariyniy variant, har tomoni buni o'rganib chiqiladi. Va qancha aholi punktiga suv yetkazib beriladi bu? Bizning hisob-kitoblarimiz dastlabki o'sha texnik iqtisodiy asoslarda loyihalashtirishda 58 ta aholi punktlari bo'ladi. Yetkazib berilmayotgan joylarga barchasi yetkaziladi bu narsa. Endi aytish mumkin, loyiha tugagandan keyin balki mani hududim kelmay qoldi, mani oldimda mahalladan o'tib ketdi, mani mahallamda o'tmay qoldi. Biz bilan resurs chegaralangan. Biz hammasini axvat qilib olish ma'lum bir ma'noda oldin aytganimdek qaysidir ma'noda cheklab qo'yadi. Shu narsani keyingi etapda buni qilamiz baribir. Ko'rinishidan oson bo'ladi har bir odamga. Deylik, mana qo'shnimda suv bor, 3 metrdan keyin menda suv yo'q. Men ko'vlayman. Va o'sha quvurni o'rnataman, o'zimga tortib olsam nima qiladi? 2 qadam joyku degan savol tug'iladi. Bunga endi texnik tomonni tushuntirib beringiz. Qarang, mana biz har bir loyihani boshlayotishimizdan oldin u loyihani modellashtiriladi. Modellashtirish uni o'sha quvurda bo'lgan davleniya, bosim ma'lum bir nuqtalarga chiqib borishi hisobga olinadi. O'sha yergacha boradi. Boradi, biz undan keyin yo'qoladi. Nimaga? Cheklangan bo'yam, nasosni quvvat cheklangan, suv cheklangan, hammasi inobatga olib turib, biz maksimal qilamiz. Endi shunaqa haligi noqonuniy ulanishlar, kimdir ko'rmaydi, nimadir ko'rmaydi degan narsalar biz rejalashtirgan quvvatimizga chiqmay qoladi. Keyin e'tirozlar kelib chiqadi. Bunga qanday chora ko'rish mumkin? Endi bunga uyma-uy yurishning iloji yo'q. Har bir joyini kavlashning iloji yo'q. Biz o'tgan yili xodimlarimiz Isroil davlatiga bordida. Shunda bir narsaga biz amin bo'ldikki, Isroilda aholi yoshligidan o'rgatilar, o'sha bog'chada suvni qadrini. Biz aytamiz, u narsani qadri, bu narsani qadri bor, lekin suvni qadri eng ko'p aslida. Odam ovqatsiz yashaladi, yeguliksiz yashaladi, lekin suvsiz juda qiyin yashash. Suvni birinchi qadrlashimiz kerakda. O'shandan keyin suvni qadrlasak, ma'lum bir hududlarda, ma'lum bir aholi deylik, suvni isrof qilayotgan bo'lsa, o'sha suv bu odamni haqqi bo'lib chiqadi aslida. O'sha narsani isrof qilmasdan turib ishlatsa, shu odamga ham yetib keladi. Shu odamga ham o'sha quvurda bosim agar haqiqatda baland bo'ladigan bo'lsa, ushlab turib yorib yuboradi, o'zini o'zi aytadi u. Yorvoradigan bo'lgan darajaga yetib kelganda biznikilar o'zi hisob kitobi, biz rejalashtirgan o'sha quvvatga chiqibmiz deymiz deb turib, keyin qolganlarga ulab berish imkonimiz bo'ladi. Agar unday bo'lmaydigan bo'lsa, biz endi iloji boshqa loyiha qilib boshqa joydan tortib berib majbur bo'lamiz.
Endi qo'shningga suv kelgach, men ham xohlayman. Suvni kutib turgan boshqa aholiga qanday bir müjdeler bera olasiz? İshontirib aytamiz, baribir loyihani amalga oshiramiz. Biz rejamiz, ko'lamimiz keng olganmiz. O'sha Qoraqalpog'iston Respublikasidan toki Andijon viloyatigacha deylik, ikkita respublikaning chekkasi bo'ladiganmiz. Ikkalasini biz to'lig'icha qamraymiz. Ularga ham va'da beramiz. Mana hozir ilgarilar bunaqa ichimlik suv ta'minotiga ahamiyat berilib, hozirgidek emas. Katta ko'lamda. Katta ko'lamda. Xudo xolasa marrani baland olganmiz, ularga ham yetkazib beramiz. Hozir aniq bir hisob kitoblarda hududni joyini aytsa, borib turib biz aytib beramiz. Chunki biz loyihani amalga oshirganimiz kompleks amalga oshiramiz. Xalqaro moliya ishlari bilan bir nechta tumanlarda yoki bo'lmasa bir nechta hududlarda bog'lab olamiz. O'shanda keyin biz aytib beramiz. Qaysi yili qanday bo'ladi, qanaqa amalga oshiriladi. Suv ta'minoti paytida baribir aholidan ham tashkilotlardan ham to'lov olinadi. Lekin nimaga biz kredit jalb qilaveramiz? Nimaga tashqaridan qarz olaveramiz degan oddiy xalqning savoli tug'ilishdi. Do'konlarda boshqa joyda biz suv olamiz. Yarim litrli suv bizda 1.5 ming so'm. Bir kuba suv, ya'ni xuddi shunaqa baklashkadan 2 mingtasi 650 so'm turadi. 650 so'm turadi. Endi bu suvni aholiga olib borish qancha mashaqqat. Agar shu suvni shu olib borishimizni tarifimizni nisbatan oshirsak, Vazirlar Mahkamasi 309-chi qaror chiqqan 2019 yil tarif o'sha tashkilot o'zini o'zi qoplay oladigan darajaga chiqaradi. O'sha narsani o'ziga chiqaradi. Endi qarang, biz yaqinda hisob kitob qildik. Biz Turkiya, Latviya davlati, O'zbekiston davlati bilan 1 kilometr quvurdi, o'rtacha quvurdi. O'sha 200 kubadan 1200 kubagacha quvurdi. O'rtasi nech pulga yotqizishdi hisoblab chiqdik o'rtacha. Shunda biz O'zbekistonda bu narsa 417 million bo'lar ekan 1 kilometr. O'rtacha deganim hali uydagi emas, 1200 li o'sha yirik quvurlar bilan 200-300 kubani o'rtasi olamiz. O'rtasini olganimiz 417 million chiqdi 1 kilometr. Xuddi shu narsa Turkiyada oldik o'zimizni sheriklarimizdan 596 million so'm bo'lyapti. Endi Latviya davlatida olodik, o'rtacha 728 shunga boryapti. Endi qarang, bu narsani bilyapsiz. İçimlik suvni yerdan tortib olyapsiz, unga elektr sarf ketadi. Nasosda amortizatsiyasi bor. Nasos vaqti kelib ishdan ketadi. Quvurlarda amortizatsiyasi bor. U ham vaqti kelib ishdan ketadi. Bu narsani almashtirish orada ozgina tashkilot qurib yetmay qolyapti. Shuni hisobidan biz iloji kredit olishga majbur bo'lyapmiz. Vaqti kelib, aholimiz xudo xolisa ishonaman, bu narsani ichimlik suvni qadriga yetib, boring haligi iste'mol madaniyatini o'rganib, yoshligi o'rgatgandan keyin o'sha bir kuba suvga tarifni tushunib, o'sha ma'lum bir darajada qabul qila oladigan darajada tejab o'sha tarifiga pulni to'lasa, ichimlik suv tashkilotlari ham o'ziga yarasha o'sha quvurni qurib oladi, inshootini qurib oladi, boshqasini qilib oladi. Lekin bir nima aytish kerak, biz o'sha Osiyo infratuzilma investitsiya banki prezidenti bilan gaplashganimizda u aytganki, endi bu narsani qay darajada to'g'riki, kreditlar 25 yil, 35 yilga olinadi. O'rtachasi 18 yilga olinadi. Bu narsani agar aholi bu narsani tushunib, to'g'ri qabul qila olsa, kreditni ma'lum bir ma'noda yetarlicha olishi xavf tug'dirmaydi. Mani fikrim bu. Ya'ni bu narsani yetarlicha olish, o'zini o'zi o'nglab olish bu sohaga qilingan investitsiya. Bu narsani hisob kitobi bor. O'sha Moliya vazirligi bilan biz har bir texnik iqtisodiy asoslashtirish ishlab chiqqanimizda uni balansi bo'ladi. Ya'ni pul oqimi deydi, tashkilotda kelayotgan pul kreditni qoplay olish darajasi bo'ladi. O'sha narsani riskini hisobini olib ketamiz baribir. Yana bitta narsa so'ramoqchi edim. Mana ko'pincha 2017 yilda o'sha qaror chiqqan deyapsiz. Bilishimcha 2015 yilda bunga qadam qo'yilgan, boshlangan dastlabkisi. Hozir 2020 yilda turibmiz. Misol uchun intervyuni ko'rganlar yoki bu loyihadan xabari borlar 5 yil bo'lib ketibdi. Hali ham ichimlik suvi yo'q bizga. Tez xohlash bo'lishini xohlaydigan odamlar bor. Bitta narsani bilishimiz kerak. Xalqaro moliya institutlari bilan loyihani amalga oshirayotganimizda birlamchi o'sha texnik iqtisodiy asoslar deymiz. O'sha narsani o'sha hozir Vazirlar Mahkamasining qarori chiqadi. Vazirlar Mahkamasi qaror chiqqandan keyin biz loyihani birinchi qadamini o'tgan bo'lamiz. Birinchi qadamini o'tamiz. Undan keyin biz loyihachi tashkilot tanlaymiz. O'sha xalqaro moliya institutlarining o'zini protsedurasi bor. O'sha biz tender savdolar e'lon qilamiz. Tender savdolar 4 haftadan 8 haftagacha e'lon qilinadi. Murakkabligiga qarab. O'rtacha biz 1.5 oy olganmiz. E'lon qildik 1.5 oydan keyin bizga kelyapti.
Karotki spisik deyimiz, kısa ruhat deyimiz. Kısa ruhat geçirken təşkilatlar tanla var. 6-dan 8 geçe bo'ladi, 5-dan 9 geçe bo'ladi. Tanla olganimizdan ki biz ularga o'sha texnik hujjatlar beramiz. Ular keladi, tayyorlaydi, yana bir yarim oy ketadi. Tayyorlagandan keyin ular bizga taqdim etadi. Taqdim etgandan keyin birlamchi biz texnik hujjatini baholaymiz, undan keyin moliyaviy hujjatini ochamiz. Bu loyihachi tashkilot tanlashimizga o'rtacha 4 oydan 6 oygacha vaqt ketadi. U asosan loyiha qilish uchun xolos. Hali ish boshlangan yo'q. Endi u loyihachini o'zi ham 1 yil, 1 yarim yil loyihalashtiradi. Bu narsani mana ko'ryapsiz, baribir qaysidir ma'noda bu narsa murakkab narsa. Bu narsani bunday qilib loyihalashtirib bo'lmaydi. Ertaga risk loyiha amalga oshmay qoladi. Yorvoradi, boshqa bo'ladi, u bo'ladi. Shuncha pul oqib ketadi. Oqib ketadi. Puxtaligicha u narsa amalga oshiriladi. Amalga, ya'ni loyihalashtirilgandan keyin endi keyingi bizning ishimiz xalqaro konsultant kompaniyani tanlaymiz. U o'sha texnadzor deymiz, texnik nazoratni olib boradi. Texnik nazorat olib borgandan keyin undan keyin biz bemalol quruvchi kompaniyani tanlaymiz. Endi quruvchi kompaniya bir hozir aytib o'tganimdek o'sha tender e'lon qilinadi 4 oydan 4 haftadan 8 haftagacha ular o'zining taklifini beradi, u ham ketdi 3-4 oygacha ketadi. Bu narsani shoshilmasligimizning sababi buni xalqaro moliya institutlari ham biladi. Bu narsa loyiha bir butun bo'ladi. Butun bo'lganda loyihani biz rejamiz bo'yicha 20-25 yil anaqasi bilan olib, perspektivasi bilan, ya'ni oldinga rejalashtiramiz. 25 yil. Mana shu loyihamizni biz 2045-2040 yilgacha aholini o'sish sur'ati bilan inobatga olganmiz. Qisqacha aytganda, bu loyiha to'lig'icha bitib, siz aytgan hududlar ichimlik suv bilan ta'minlanish uchun yana qancha kutishimiz kerak? Uzog'i 2 yilda, xudo xolasa, qurilishi uje bitish arafasiga yetadi. 2022-gacha uje bitish arafasiga yetadi. Asosiyali qiyin joyini o'tdik-da, biz hujjat tayyorlab, boshqa qilib ular tanlab frontni, o'sha qurilish frontini ochib berishga bizga hozir hamma imkoniyatlarimiz tayyor bo'ldi. Birinchi lotda bu bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi lotda mana o'zlar boshladi, ular ham undan ketdi o'sha Zangiota tumanigacha. Hozir bittan boshlangani bor, i orada o'sha Zangiotadan bu yoqqa kelayotgani ikki tomondan bir-biriga qalib kelyapti ular. Bu qurilishlar hech qaysi aholi punktiga yoki biror fermer xo'jaliklari yoki tijorat obyektlariga halal bermaydi. Halal bermaydi, sababi biz o'sha tapasyomka deymiz. Unda maksimal darajada loyihalashtirilayotganda zarar yetkazmaydigan qilib biz o'tkazishga harakat qilamiz. Deylik, o'sha 120 milliondan dollardan ortiqroq pul jalb qilingan. Hammasining o'zini joyi bor, ketadigan joyi bor. Tejamkorlik masalasida bir qanday bir o'ylab ko'rsangiz. Birinchi o'rinda biz tejamkorlik qilganda shu loyihalashtirayotganimizda maksimal darajada bu narsani koeffitsentlarini korrektirovka qilib olamiz. O'sha o'zi ko'rsatganimdek, o'zi loyihalashtirish smeta hujjatlarida uni o'zining koeffitsentlari. Ikkinchi masalan bizda tender bo'ladi. Tender bo'lganda deylik, o'rtacha o'sha loyihani summasi n bo'lsa, deylik, n 100 million bo'lishi mumkin, 10 million bo'lishi mumkin. O'sha narsa tender o'ynalayotganda tenderni ishonmaysiz. Biri 8 million beradi, biri 30 million beradi. Biri 20 million beradi. Biz shu narsani eng maksimal, optimal narxini olamiz. Biz imkon qadar O'zbekistonda o'sha ishlab chiqarilayotgan oliy turbalarni olamiz. Ya'ni u oldin biz deylik polietilen turbalarimizni o'zini tarkibi bor, PE80 deyilardi, PE100 deyilardi. Hozir O'zbekistonda yangi qurilgan zavodlarda PE100 markali qurlar ham chiqyapti. Bu narsa o'zbek importga keragi yo'q. Yoki bo'lmasa o'sha shisha tolali turbalar, ular ham o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Ularni ham misol import qilib, import xarajatlari bu yerda boshqa xarajatlar qilish shart emas. Mana zavodga zakaz qilamiz, zavod olib kelib bizga qo'yib beradi, biz bemalol anaqani qilsak bo'lar deb. Bitta narsamizga biz qilamiz, imkon qadar nasoslar masalasi bu yerda sal sporni. Chunki o'zimizda ham anaqalar bor, ishlab chiqaruvchilar bor, nasos masalasida o'sha chet elda Grundfos yoki yana bir nima boshqa bali reklamada qilmas. Yoki shunaqa shunga o'xshash nasoslari ham bor. O'shalarni biz qandaydir ma'noda pudratchiga tanlash imkonini beramiz. Chunki ular ham o'zini o'sha mashinistini chiqarib olish kerak bo'ladi loyihada. Tanlovda nima ustuvor bo'ladi? Pudratchi tanlovida birinchi o'rinda biz ahamiyat berayotganimiz narxi. Uni reputatsiyasi ikkinchi o'rinda bo'ladi. Ya'ni tashkilotlarda oldin misol uchun bir yomon tarix bilan qoldirib ketgan bo'lsa, unga baribir sergaklik bilan qaraymiz. Qanday ishladi, o'rganamiz. Chunki loyihani noto'g'ri tanlangan pudrat tashkilotini orqali xavfga qo'yish bu juda ham yaxshi anaqa olib kelmaydi. Natija olib kelmaydi.
Xorijliklar ishtiroki masalasimi deyapti. Ular ham qatnashadi, xorijiy kompaniyalar qatnashadi. Biz chunki bu xalqaro tenderlar bo'ladi. Xalqaro moliya institutlarining bu talabi, agar haqiqatda ular o'sha kerak bizga anaqasini bersa, narx-navosini, o'sha kerakli texnikalarni boshqasini bersa, biz ularni tanlaymiz. Ularning ustunligi yuqorimi yoki o'zimiznikilarmi? Foydasichi? Foydasi endi biz o'zimizniki ishlasa yaxshi baribir. Chunki ish bilan ta'minlanadi aholi, soliq shu yerda qoladi, boshqa tomonlari bor. Endi ular bo'lsa, ular ham baribir maksimalni O'zbekistonda qaysidir o'pitidan foydalanadi. O'pitidan foydalanadi, o'sha deylik, texnikalaridan foydalanadi, yetmagan joyida shunday bo'ladi. Demak, endi oxirgi qilingan ishlar haqida ma'lumot bersangiz. Bugungi kunda xalqaro moliya institutlarining ko'lamini kengaytirdik. Baribir qaysidir ma'noda byudjetga bo'layotgan yukni kamaytirishni harakatidamiz. Oxirgi 3 yil ichida bizda xalqaro moliya institutlarining ko'lami keskin oshib ketdi. Ya'ni o'sha Yevropa taraqqiyot va tiklanish banki, Yevropa investitsiya banki aytib o'tish kerak, Yevropa investitsiya yirik banklardan biri. Fransiya taraqqiyot agentligi, undan keyin o'sha hozir JICA bilan ishlayapmiz, endi boshqa sohamizda ishlayapmiz. Arab muvofiqlashtirish guruhiga kiruvchi bir qator fondlar, jamg'armalar, o'sha Saudiya taraqqiyot fondi, Kuveyt, Abu Dhabi, boshqalar bir qatorlar bor. Islom taraqqiyot banki. Islom taraqqiyot banki. Bundan tashqari Buxoro viloyatini to'liq 8 ichimlik oqova suv bilan qamrab olish. O'tgan yili biz borib o'sha Osiyo infratuzilma investitsiya banki bilan muzokaralar olib bordik. Buxoro viloyatini birinchi prioritet deymiz. Birinchi prioriteti, ya'ni Buxoro viloyatini qariyb 65%ini qamrab oladigan Vazirlar Mahkamasini 12 avgustda 482 qarori chiqdi. Loyihaning qiymati 427 million, shundan Osiyo infratuzilma investitsiya bankining qiymati 385 million dollar, qolgani o'sha loyiha qolgan qismi undan soliq va bojxona anaqalari imtiyozlari beriladi. Endi bu 65 qolgan qismini texnik iqtisodiy asoslar tayyor. Tayyor, hozir buni biz o'rganyapmiz, loyiha instituti ishlab chiqdi, O'zbek kommunal loyiha qurilish ishlab chiqib hozir bizga taqdim etgan birlamchi. Bu narsani biz Osiyo infratuzilma investitsiya bankiga berdik, o'sha tarjimalarini qilib boshqasini berdik. Ular o'rganyapti, hozir hammamiz yig'ilib yana o'sha video konferensiya qilib aloqa qilib bu narsani muhokama qilamizni oxiriga yetkazib o'sha vazirligimizni ilmiy texnik kengashida o'tkazib, haqiqatda bu narsani hamma joy to'g'ri hisobga olingan, hamma o'sha ko'rsatkichlar inobatga olinganini biz o'rganib amin bo'lsak bu narsaga, keyin biz yana ekspertiza organlariga kiritib ijobiy xulosani olib, Vazirlar Mahkamasi xulosasini olib, ya'ni qarorini olib, ikkinchi etapini ham xudo xolasa harakat qilamiz, keyingi yil boshidan amalga oshirish boshlanishi. Suv yetkazib bergandan keyin uni qayta qabul qilib olish, ya'ni oqib kerakli joyga chiqarib tashlash, uni tozalash. Bilamizki, shaharning boshqa bir burchagida o'sha oqova suv ta'minoti bor. U quvvatlar bu qo'shilayotgan bosimga dosh bera oladimi? Dosh bera oladi. Texnik jihatdan ayrim joyida xato qilishim mumkin, texnar emasman, lekin bilishimcha beradi, lekin bundan tashqari biz kerakli shaharga hozir aytganimdek faza 3 bor. Toshkent viloyati shahar va tumanlarini ichimlik va oqova suv tizimlarini qurish va rekonstruksiya qilish 3-chi prioriteti bor, 3-chi fazasi bor. O'shanda inobatga olgan loyihalarimizda bu narsani davom ettirib ketamiz. O'sha Chinozdagi bor, Chinoz tumaniniki, Yangiyo'l tumanida bor, ularga qamrab olib Bektemirga ketishi ma'lum bir qismi borishi mumkin, lekin asosan o'sha men aytib o'tgan hududlarga o'tadi loyihalar. Baribir suv sohasi odamisiz. Iste'molchilardan nimani istagan bo'lardingiz? Iste'molchilardan birinchi o'rinda suvni qadrlashdi. Suv ertami kech tugash xavfi borligini. Bu suv ham chegaralangan resursligini inobatga olib, bu narsani o'sha imkon qadar tejab ishlatishdi. Har bir aholi mas'uliyatni olib uyida o'zini oilasida shu suvga bolasiga o'rgatsa, nabirasiga o'rgatib suv bu ulug' ne'matligini aytib o'tishimiz kerak. Shundan keyin oqayotgan ko'chada oqayotgan jumrayni yopamiz, uyimizda tarvuzni suv bilan sovutmaymiz yoki bo'lmasa boshqa haligi yaxna ichimliklarni bunda sovutmaymiz. O'sha qo'yayotgan basseynimizga filtr qo'yamiz. Suv ichimlik suvi uchun kelayotgan xizmat shoti deydimi, xizmat varaqasi to'lovini og'rinmasdan to'laymiz.
Foydalanishga topshirilishi kutilayotgan ulkan obyekt mana shu. Ish jarayoni bilan qisqacha bo'lsa-da tanishib olgan bo'lsangiz kerak. Asosiy maqsadimiz aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash, shuningdek aholi tomonidan ham qarz ikki qo'llar degandek suvni tejash, uning qadriga yetish masalalari bo'ladi. Demak, tez orada Toshkent viloyatining Toshkent shahriga yondosh hududlariga ichimlik suvi yetib bormagan hududlarga mana shu ulkan obyekt topshirilgandan keyin ichimlik suvi yetib boradi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Kunuz intervyuning navbatdagi sonida siz bilan birga bo'ldik. Salomat bo'ling.